Rustam aka, klientlaringizga yangi yil tabriklarini bildirib o'tsangiz. Assalomu alaykum hammaga, hurmatli klientlarimiz, ham bo'lajak klientlar hammangizni Katirgan Tasajilman chin qalbimizdan tabriklaymiz. Kollektivimizning atidan Xudo xolasa 2026 da sizlardan aksiyalar bilan quvontirib davom etamiz. Hammaga omad. Assalomu alaykum hurmatli klientlarimiz. O'tayotgan yangi yillar bilan hammangizni tabriklayman. Yangi yilda yangi baxt olib kelsin. Sog' bo'ling. Dileklerimiz yangi yılda hemen yine tinçlik, hatırcamlık, elimiz tinç olsun. 2025'te şolmagan arzuları 2026'da olsun. Hemen yine toy olsun, toyga bizlerin magazinimizin zatlarda alırız. 10 olsun bayramlar. Manzuraga yangi yilga klientlarga tilaklarni aytib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum hamma klientlarimizga, подписчиklarimizga. Ne qilamiz? Hammangizning xonadonlaringizga tinchlik, xotirjamchilik va sog'ayishlik tilaymiz. Yangi yil hammangizga yangi baxt, omad olib kelsin, quvonch olib kelsin. Ushalmagan orzularınız ushalsin. Главное, Allah Taoloning panohida bo'ling. Xudoyim talablaringiz o'ngdan kelsin. O'ylagan niyatlaringizga yetib yuravering. Assalomu alaykum. Rahmat. Assalomu alaykum texnomalar podpisчиклар ham klientlari, sizlar pazarchilar bilan tabriklayman. Kirib kelayotgan 2026 yil hammangizga har oy 26 baxt o'zingiz hamrohingiz bo'lsin. Hammangizga tabriklayman. Hurmatli texnomalar klientlari, sizlar kirib kelayotgan 2026 yil bayramlarini chin ko'ngildan qutlaymiz. Kelayotgan bayramlarda sizga sihat, sog'lik, quvonch, baxt, omad olib kelsin. Magazinimizga kelavering, savdo ishlayvering, sizlarga bilet berishdan charchamaymiz. Mikrofonda endi magazinimiz shok moshina qizlarni beramiz. Texnomonarx magazini atidan hammangizga keladigan yangi yil meni chin yurakdan qutlaymiz. Hurmatli klientlarimiz, hammangizning uyingizga tinchlik, baraka ham omad tilab qolamiz. 2026 yil hammaga eng omadli yil bo'lib kelsin. Poka! Mikrofonda magazinimizga eng kichkina bolaga beramiz. Hozir yangi yilga tilaklarni aytib beramiz. Yaxshi o'tsin bayramlar. Maktabda qanday she'rlarning? She'r aytib turibmiz. Yaldaman.